hozir mana hayolimga anchadan beri o'ylab yurardim shuni. Qolgan narsani yozyapman. Hayot bu xuddi bir katta dasturga o'xshaydi. Ya'ni software programga o'xshaydi. Dastur deganda ya'ni juda tizimlashtirilgan murakkab narsa. Uni masalan dasturchilar tushunishi mumkin. Men o'zim dasturchi bo'lganligim uchun katta bir programmani, ya'ni dasturni ta'minlash uchun, ya'ni uni maintain qilish uchun ko'pchilik ishlaydi. Bir marta qurib qo'yiladi, undan keyin orqasida doimiy ravishda maintain qiladigan odamlar kelaveradi. Kimdir masalan uni to'g'rilab turadigan, xatosi chiqsa, bir buzilib qolsa to'g'rilaydigan, kimdir yaxshilashiga, kimdir uni sifatini oshirishga, kimdir uni kengaytirishga mas'ul bo'ladi. Xuddi shunday mana hayotni o'xshataman-da. Dastur qilib, o'zimcha kod yozgan paytim ba'zida hayot juda katta bir murakkab, inglizchasida aytganda scalable application, ya'ni kengayadigan, juda tizimlashtirilgan bir dasturga o'xshataman-da. Umuman hayotda yer yuzini, bu quyosh chiqib botishidan tortib, tabiat, keyin hamma narsa o'zini vazifasi bor, o'zini vaqtida, o'zini joyida sodir bo'ladi-da. Xuddi shunday insonlar ham, o'zimiz ham shu vazifani bir a'zosimiz. Alloh taolo o'sha Qur'onda aytgandek, men insonni yer yuzini obod qilish uchun yaratdim degan mazmun oyat ham bor. Yer yuzini obod qiladigan shu maintainerlar, ya'ni shu yer yuzini o'zimizdan keyin o'zimizning vazifamiz bilan yaxshi qoldirishligimiz kerak, vazifamiz bo'lsa kerak deb o'ylayman-da. Masalan, hamma o'zi uchun bitta vazifa biriktirilgan, shuni qilish kerak. O'shanda bu yer yuzi ham ancha vaqtgacha, ya'ni toza yoki-da bizdan keyingilarga ham yaxshi yetib boradi. Agar dasturlashda ham bizdan oldingi masalan dasturchilar yaxshi yozmagan bo'lsa, yaxshi maintain qilmagan bo'lsa, undan keyingi keladigan dasturchilar qiynaladi kodni o'qishda yo bo'lmasa to'g'rilashda. Xuddi o'shanday. Endi Alloh alam, balkim boshqacha noto'g'ri o'ylayotgan bo'lishim mumkin, lekin shu narsa hayolim kelib qoldi. Shunga yozyapman. Biror kun buni yana post qilib yozarman. Hozir jumaga ketyapman. Vaqt yo'q. Bugun mana bir Koreyada bayram, Koreyani davlatchiligini tashkil topgan kuni.